Papap deydimi? Assalomu alaykum. Labo ishqibozlari. Navbatdagi Damasimizni ham mana oldilarni kesib tashlab, bir qilishga boshlavordik. Xo'p, akalarim, yana bir narsani aytib qo'yishim kerak. Bu Damasimiz oldin DTP bo'lgan ekan. Xo'p, mana shu shopir tomonni orqa o'ttiz stokasidan. Nima demoqchiman? Kestirish ishlari bo'lsa, mana shunaqa DTP tomlarida, mana shunaqa liniyalari chotoq bo'lsa, mana shunaqa, nima deydi, размер lari qochib ketgan bo'lsa, o'zimizga murojaat qilaylik, akalarim. Mana qilib размер ga qo'yib, to'g'ri, buni сварка ni bilgan odam labo qilyapti. Qandini bilsin, maza qilsin, lekin tanlovda adashmani. Mana shunaqa ishlarni ham размер lariga qo'yib, ertaga qiynalib yurmaysiz, краска chi ham qiynalmaydi, bozorda yaxshi sotasiz, yaxshi kuningizda xizmat qiladi, akalarim.